ommaviy axborot vositalari hamda ijtimoiy tarmoqlardagi bir qancha rasmiy sahifalar orqali hududlardagi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'lim va bo'linmalari tomonidan maxsus dasturlardagi profilaktik ishlar sabab fuqarolarga 2022 yil 1 sentyabr kunidan 5 sentyabr kuniga qadar vaqtincha xizmat ko'rsatilmasligi haqidagi xabar e'lon qilindi. Fuqarolarga xizmat ko'rsatilishi vaqtincha to'xtatilgan muddatda mutaxassislar tomonidan maxsus elektron dasturlarda integratsiya texnik profilaktik ishlar amalga oshirilib, yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimi yo'lga qo'yildi va joriy yilning 5 sentyabr kunidan boshlab yangi tizim orqali fuqarolarga xizmat ko'rsatilishi davom ettirilmoqda. Yangi Gentra mashina oldik. Yunusobod tumani ro'yxatlash bo'limiga kelib, nomer texpasport olish maqsadida keldik. Yomon emas, xudoga shukr, mana ishimiz tez bitdi. Tez fursatlar ichida nomer texpasport oldik mana. Lasetti rusumli avtomobilimni qayta hujjat rasmiylashtirish uchun Fayzobodga tashrif buyurdim. Xodimlar xizmat ko'rsatishdi, nomerimni oldim. Hamma ishlarim bitdi, hammaga rahmat. Yo'lga qo'yilgan yangi tizimda mutaxassislar tomonidan vaqti-vaqti bilan tuzatish ishlari amalga oshirilmoqda. Shu sababli Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati yuzaga kelgan noqulayliklar uchun barcha fuqarolardan uzr so'raydi. Yangi yo'lga qo'yilgan tizim bosqichma-bosqich mukammallashtirilib boriladi va kelgusida fuqarolarga samarali xizmat ko'rsatilishi ta'minlanadi.